Dolkan, bu ne ma? Blu. Blu demez. Bulu. Bulu. Bu ise derya. Kan aziz? Derya. Yo. Endi hamma qaytarsinchi? Derya. Derya. Barakalla. Siz buni mo'jiza deb hisoblaysizmi? Nogiron ota-onadan sog'lom bola tug'ilishiga ishonmasangiz, unda gunohkor odamzoddan oliy odam tug'ilishiga qanday ishonasiz? Yana bunga meni ham ishontirmoqchi bo'lyapsiz. Kanunlar ise mana shunday odamlarni muvozanatga solib turish uchungina o'ylab topilgan. Lekin oliy odam uchun qonunni keragi yo'q. Uning kiratidagi axloqning o'zi mukammal. Siz nahotki oliy insonni tug'ilishiga ishonmaysiz. Bunga büyük rejissyorimiz o'zi ham ishonmaydi. Oliy insonga avvalo uni o'zi dosh berolmaydi. Hech kim dosh berolmaydi. Ham butun jamiyat. Yer yuzi